Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Bizga obuna bo'lganmisiz? Qarang. Bizni ko'rib turasizmi? Taniysiz, a? Shartlar o'zgargan bizda. Telefoningizni oling. Kiring, Roshkeramga kiring. Nima, obuna bo'lmagan, chiqmaydi baribir yo'limizdan deb o'ylaganmisiz? Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Telefoningiz zaryadi nechi? Bitta ko'raylik. 29. 29, a? Mana buni ushlab turing. Agar telefoningiz zaryadi 100 bo'lganda 100 ming so'm berardik. Qarang. 20 ming. Hop. 25 ming. 29 ming. O'rtoqlar, telefonni zaryadini to'ldirib yuramiz endi. Uka, qarang. Osh yaxshi ko'rasizmi? 100 dollar yutib olishni xohladingizmi hozir? To'g'risi, a? Qarang endi. Osh yeb 100 dollar yutib olishingiz mumkin. Mandarin choyxona bor, bilasizmi? Rishton kolsosida mandarin choyxona bor. To'rtta o'rtog'ingiz bilan borib, 1 kilo oshni 30 minut ichida yeb bersangiz, 200 dollar berishadi. 100 emas, 200 dollar. Nomerlarni qoldiraman, borib joylarni band qilib, o'rtoqlarni olib borib, oshxo'r o'rtoqlar bo'lsa, mabodo bu videoni ko'rayotganlar, sizlarga ham mandarin choyxonasiga kelasizlar. 1 kilo oshni 4 kishi 30 minutda yeb bersanglar, 200 dollar full osh bo'ladi, чётки bo'ladi. Mazasiga baho berasizlar. Mandaringa bir borib ko'rasizmi? Oshxo'r o'rtoqlarga bu videoni срочно yuborib qo'ying. Ukajon, joningiz sog' bo'lsin. Obuna bo'lish kerakmikan? Qayerda o'qiysiz? Farg'ona politexnika. E, gap yo'q, politex. Sog' bo'linglar.